2021-yilda ishlab chiqarilgan Kia Carnival'lardan ko'rsatib boramiz. Ham benzinga, ham propanga yuridi qo'llari. Tayyor propani bor. Mana yana bitta 21 ham bor ekanlar. Buni ham ko'ringlar. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Honda Elizon 280 turmin yurganidan ko'rsatamiz. Toshkent Motors'da juda katta yangilik. Bundan tashqari Toshkent Motors'da mikroavtobuslardan Jack Sunray 21 o'rindiqli Zavodskoy gaz va benzinlik, Jack Vitor 13 o'rindiqli benzinlik, Jack M-Tor 11 o'rindiqli va Jack M3 Plus 9 o'rindiqli benzin mikroavtobuslarimiz ham kirib kelgan. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarimizga bog'laning. Bundan tashqari salonda elektromobillarimiz ham mavjud. Ularda ham katta skidkalar ketmoqda. Undan tashqari akalar, mana bu yerda ko'rasizlar, Gurzovoy texnikalar, Spes texnikalar so'raganlarga 8 metr 11, xolos 18 tonnali bo'lgan Faf, Chakman, Hova, Hova Vishka, dubl kabinali hamma texnikalar kirib keladi. Hurmatli obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Sonata'mi bu? Hyundai Sonata'dan ko'rsatib boramiz akalar, mana bitta ko'ringlarchi. Yoki Kia Carnival'da ikkinchi pozitsiyasi, lekin eng fulidan so'raganlarga ana bundan tavsiya qilamiz. Ham metanga yuradi, ham propanga yuradi. Mashina vashim ideal holatda akalar mana. Mana mana shunaqasidan deganlar, telefon qilinglar, kelishtirib beriladi. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Farg'ona mashina bozoridamiz. Kia Carnival so'ragan akalarimizga Kia Carnival'lardan ko'rsatyapmiz. Honda Elizon'lar bor, Honda Sonata'lar bor. Kia Carnival'da yangi vipskalardan bor. Xullas, tanlab-tanlab chertib-chertib olaverasizlar. Ma'qul kelsa like bosib, kanalga obuna bo'lib video o'lati boshladik. Hammaga omad. Sof savdo internet magazinidamiz. Semir turish uchun Jenshin mahsuloti, Samyun Van va Jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kg tabiiy holatda vis olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz, 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60% gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari fasadini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera, turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Yili nechi buni? 2021-yilda ishlab chiqarilgan Kia Carnival'lardan ko'rsatib boramiz. Ham benzinga, ham propanga yuridi qo'llari. Tayyor propani bor. 9-10 ta rasxod qiladi. Farq yo'q, shaharda ichimi, qishloqda ichimi qiziq yo'q akalar. Ko'rinishlarni bir boshdan tanishtirib o'tamiz, like bosib ketamiz akalar. Avtomat korobka, monitorlari bor, multirul, airbag bor, palasadachi bor akalar. Mana 244 ming yurgan mashina. Signallari qiziydi, sovutadi akalar. Eshiklari elektropaket, avtomatik o'zi ochiladi. Mana signallari. Ko'ringlar, polni kapitanski bo'lar ekan, ha? Orqa sidrinlari ham istadi. Polilari ham solib qo'yilgan mana. Tinig'idan qilib, aka. Nimalari ham bor ekan? Paroklari. Paroklari bor ekan. Original paroklari. Avtomatik ko'zi yana yopilaveradi mana. Balonlari ham tishli, arqa mehnat qiladi, yangi balonlar. Yangi balon, ha bu? Hop. Hoppa, kapot. Hoppa, bagajlari. Hoppagina mana. Hoppagina. Oxirgi qatorchi. Oxir qodos signasi bo'lib beramiz. Qo'shib beriladi, ha? Qo'shib beriladi. Shunda ham B kategoriyada minoradimi? Yo'q, B kategoriyaga o'tmaydi unda. Ha, o'tmaydi bunda. O'tmaydi. Mana shu turishda B kategoriyaga bemalol minadi. Ha, shu turishida. Mana shu holatda B kategoriyada haydavorasizlar ekan akalar mana. Minimum qilib bergan yengillar. 3700 ga bo'lsa. Agar hozir o'zi olib kelgan bo'lsa, D kategoriya qo'l ekanda bu, ha? 900 tali bo'lib keladi, B kategoriyada. Mana. Ko'ringlar. Holati. Ko'rinishlarni ko'ringlar akalar. Motorni ham ko'ramizmi aka, keling. Mana ovozi. Buni fuli ham yomon aka. Hali bir ko'rsatdingiz-ku. Hali nimalarini? Ular Qo'qonda yuribdi endi. Sotilib ketgan ular, ha? Ha, Qo'qonda. Mana egalar. 3.5 propanlarigacha mana turibdi. 3.5 motor bu, ha? 3.5 avion propanigacha bor. Gap yo'q. Bu hozir rasxod yo'qmi shunda? Rasxod yo'q. Rasxod yo'q. Qancha endi narx? 31 ming kami bor. 31 ming kami bor. Bitta vaqtda kelib ketmoq joyi bor mana. A shu yerda. Qolgan joyda, ha. Qolgan joyi yaxshi. Teshikda yo'q, mana o'zida bor, ha. Qolgan joyi top-toza, tekshirib olishib yuradi. Qanaqa usullarda beramiz endi aka buni?
İlacı borca nakçe veriyoruz. Aha. Bartır bursa, bartır kılıyoruz. Maşınaz bursa. Diye bu bursa, bartırın kilişil olarak. Kilişil olarak. Bol, telefon numar. 99'lik. 049. 3185 rakamiga tushiraman. Mana yana bitta 21 ham bor ekanlar. Buni ham ko'ringlar. Lekin bunda kraska bor aka, ha? Bo'ldi, bunda kraska bor. Bu ham propan metan akalar. Qarang, bu nechta otkichi bu? Otkichini bilmayman, 3.5 abyomligini bilaman. 3.5 abyom. Balonlarigacha bor. Par yo'q bor ekan. Buni qo'ygansizlar, ha? Ha. Chareski o'zining balonlari, yumshoq balonlari. Palasadachi bor, multirol akalar, palasa. Sidini sovutadi, isitadi. Ikosidir oldi ham orqa ham ekan aka. Rol qiziydi akalar, monitor bor, elektropaket. Ikkov bir xil. Bir xil. Pozitsiyasi ham bir xil aka. Bo'ldi, propan 60 talikmi? Propan 60 talik. 60 talik propan baloni bor ekan. 60 talik aytsa bo'ladi. Aha. Zadi kameralari bor. Zadi kamera zavod tushku. Propanlari mana bu yerda bo'ladi aka. Aha. Ikkovda ham chetda ekan-a? Ikkovda ham chetda bo'ladi. Bitta datchigini ko'rsa bo'ladi. Ko'rsa bo'ladi. Ko'rinmaydi, lekin ko'rsa bo'ladi. Datchilari o'zini kelib tiniq ishlaydi. Oldi tomondan nechta propan qolganini bilsa bo'ladi. Aha. A oldidan ko'rsatib turadimi? Oldidan emulyatorlar tiniq ishlaydi. 5 euro bo'ladi-da bular. Ha. Xo'p, so'ngiz ashtinglargacha qilib kelgan mashinaga. Polni, ha? Polni, tayyorlab. Shu bitta luki yo'qolgan olasiz mashinadan aka, ha? Nima deysiz, bitta panorama tomi bo'lganda shu holatiga, ha? Shunaqalari ham bormi aka? Panoramalarni o'rnatib beraveramiz. Ha, o'rnatib ham beraverasizlar. Nechi pul narxi? Qandaranimi? Yo'q, mana buni. Boshlanimi? Ha. Boshlani 30 mingdan tushib beramiz. 30 dan tushib berasiz. Kami bor. Kami bor. Qancha qilishdi buni? 27 ming. 27 qilishdi. Berganingiz yo'q. Yo'q. Yursa sotiladi, ha? Yursa sotiladi. Gap yo'q, lekin bitta olasiz-u, qaratada bu aka, ha? Qaratada. Gap yo'q. Bu ham sizdanmi? Yo'q, yo'q. Hurmatli obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Mashinangiz bo'lsa, barteriga ham kelishaveradi ekan mana. 260 ko'rmay yurgan mana. Bagaj ochiqligini ko'rsatyapti. Mana. Bo'ldi. 2007-yilda ishlab chiqarilgan Honda Elizon 284 ming yurganidan ko'rsatamiz. Bir boshdan tanishtiramiz. Tepasi uzungina bagaji bor ekanlar. Propan aka bu? Propan aka. Chihol, pullik nim bo'lgan avtomat korobka. Rossiya chiqqan aka bu? Chiqqan. Chiqqan, ha? Qatnab yuribdi. Bo'ldi, monitorda uni yo'q-ku. Elektriskim bo'y aka? Elektriski mana. Nechtali bu propan aka? 36 talik. Mingda o't ekan deymiz, ha? 136 talik. Propan baloni bor. Mingni o'tadi aka? Ha, ming bemalol. Yuradi bemalol. Rossiyaga borib yurgan, uni tayyorlangan dedi-da, shunga. Tayyor, mashina tayyor. Chiqaveradi, ha, sirasi. Ha, bemalol. Elektrik eshiklari ham. Yo'q, qulpani hech nima qo'yganmiz, ha, motorni nima qilib yuborgan ekan. Bekitib qo'yganmiz. Qo'yganmiz. Yurgan qancha endi buni aka? Yurgan 284 ming. 284 ming. O'rta aka. Xo'p. Bitta motorni ochorasa, bitta ko'rib qo'yamiz. Hozir, hozir. Zavodskiy rolu o'ng qo'lda bo'lganmi? Ha. Keyin bularni nimada berkitilgan Gruziyada. Ha. Bu yoqqa ko'chirilgan. Ha, bu yoqqa ko'chirib keyin O'zbekistonga olib kirilgan-ku. Bu matta kirishkasi bor, biz basat osonroq bo'lishligi uchun matta hali kirishkasi olib tashlangan. 2 tur ha bu. Kirishkasi olib qo'yilgan. Ha, 2 tur. Qancha so'rayapsiz buni aka? 13 ming deb chekami bor. 13. Kami bor. Aha. Nech pulni ko'rdi? Aka 11.5 ni ko'rdi aka. 11.5 ming dollar ko'rdi. Sotganingiz yo'q. Yo'q. 11.5 ga qo'shiladi. Kraskasi bor ekan, ha? Kraskasi bor. Bor. Bo'lardi. Nech bo'ldi? Nech pul atrofida sizni oladigan odam aka? Endi kelaversin, kel. Telefon qilsin, ha? Telefon qilsin. Mana ko'rib pulini sanaveradi. Notarius. Sen gaplashib olib ketaveradi. Bo'ldi, barterga ham kelishaverasizmi? Kelishaveramiz. Telefon nomer aka? 91lik. 91lik. 882 0923. 0923 raqam chiqishaveradi. Mana u xolasi rasxoti yo'q. Mana. Bo'ldi aka. Balon balon qo'yib boshqa qilib oladi-yu, atak meni qolganini o'ziga jihozlab olaveradi demoqchiman. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Sonata'mi bu? Hyundai Sonata'dan ko'rsatib o'ramiz akalar, mana bitta ko'ringlarchi. Tak, nechi motor buniki? 2.8
2 yillik, ha? Propanmi? Zavodskoy propan. Avtomat, ha bu? Avtomat. Chixollari, barlari, magnitofon hamma yo'g'i joyida ekanlar mana. Ko'ringlar. 240 mi ya tezligi? Zo'rku. Zavod. Bo'lmasa aka. Lekin aka bular uncha-unchaga nima bo'lmaydi-da. Joni qattiq mashina buni. Mana zavodskoy qo'yib ko'ryapsiz. Ko'rsatib turibdi aka, mana dachiga bor, mana qarang, qancha qolganini ham ko'rsatib turadi bunda mana. Mana. Propanlarni bo'lmadi, shunda bor. Ha, turishini ham ko'ryapsiz, nima bo'lib turibdi bu aka? Mahluqda bu. Nechtali bu? 80 talimi degan? Yo'q, 60 tali bo'lsa kerak. 65 tali ekan. Ha, o'shunaqa mana, biz kidam. 65 tali. Xo'p. Propanda 500 yurami? Ha, o'shani tushiraveradi. 500 yuraveradi. Qani? Mana. Uni to'qing. Litr qilib qo'yadi aka. 85 litr. 80 tali ekan mana, 80 tali. Bitta 85 yozib beribdi mana. Ha, 85 ekan, to'g'ri. 80 tali mana. 85 degani aka, polni 85 olmaydi aka bu. Undan kamroq oladi. 70 ta ham olaversan. Ana nimalarda ham bo'lsa 83 litr yozib qo'ygan, kiya karni bongolarda ham, to'g'rimi gapim? Lekin o'shancha olmaydi. Yo, 80 talik. Yurishini aytayapman. Yurish qancha yuradi, xo'p, 80 talik bo'lsa. Qani bitta motorni ko'rsatasiz, 2 yillikda. Tozami bu? Ha, kerak, yo'q. Toza. Asvizit bo'lgan aka. Tak, 2 yillik motor ekanlar mana, ko'ringlar. Raskas vizit bo'lgan. Polni qilib qo'yilgan tomdan pastiga. To'g'rimi aka? Udari yo'q. Udari yo'q. Qancha so'rayapsiz endi buni? Yopishtirib aytinglar. Gaplashib ketdi bilmadim. 11 ming kami bor. Yili necha yildi buni? 9. 11 ming kami bor. Haligi sotilib ketdi. Ikkita bakovoy endi mayli, mana tepasida nimasi bor? Yuki bor. Bo'lsa qon telefon orqali kelishaveradi, ha? Qarshiraga kelib to'g'ralib turibdi. Telefon nomer. Telefon nomer. 99 lik. 999. 0169 raqamiga chiqarasizlar. Yoki Kia Carnivalni, ikkinchi pozitsiyasi, lekin eng fulidan so'raganlarga mana bundan tavsiya qilamiz. Ham metanga yuradi, ham propanga yuradi. Mashina vobshe ideal holatda ekanlar mana. Ko'ringlar. Mana man deganlar chiqarasizlar mana. Holati. Ko'rinishlar akalar. Metan bizim propan aka. Luki yo'q lekin, ha? Lekin aka tepalarda nimalari bor ekan, ha? Monitori bor ekan, bitta narsani ko'rsataman, esimdan chiqib qoldi. Sidina pamyatlari. Mana ko'ringlar, bemalol elektrikli sidina mana shu yerdan regulyovka qilsangiz bo'ladi. I plus u tarafini ham shu yerdan eshigidan regulyovka qilsangiz bo'ladi. Elektropaket. Mabodo oyog'ingiz yetmasa, pedalda nimasi bor, knopkasi bitta ezasiz, oyoq ichkariga tepaga kiradi, to'g'rimi? Pedalda. O'zingizga moslab olsangiz ham bo'ladi buni ham. Mana orqalari. Ishlay elektrikmi aka? Ha, elektronik akalar. Diskani ham ko'ringlar akalar. Qaytdan topib keldilarmi diskani aka? $1000lik diskani aka. To'g'ri. Zadi kamera. Bu limuzinmi bu? Ha, limuzin aka bu. Prezentigan. Uzunidan ha bu? Nechtali bu? 120 tali. 120 tali temir metani bor akalar. Holati. Benzin, propan metan. Benzin, propan, metan. Mana ko'rinishlari. Gapi yo'q lekin. Elektriski mana. Qancha endi narx? 15 ta beramiz. Kami bor. Barter bo'laveradi. Barterga kelishaveramiz. Devon mashinalar bo'lsa, qancha puli bor sizdan? Qancha? Ha. To'g'ringlar, muncha atrofida denglar. Qancha atrofdasiz? Ras olaman degan shtir pulim bor degan ekan. Telefon qilaversin. Telefon qilaversin, ha?
telefon qilib olasizlar akalar, kelishlarni deyapti. Telefon nomer 99lik 999 01 69. Eng puli ekanda aka bu, ha? Oxiringi metani ham bor, propani ham bor. Prezident deyman dedi. Yo'q, yo'q. Mana ko'ringlar. Mana mana shunaqasidan deganlar, telefon qilinglar, kelishtirib beriladi. Tonirovkalari bor. Mana shu oynagini bitta tushirib chiqarib qo'ying, bitta ko'ray bassini. Mashinanikini. Mana orqanikini ko'pchilik so'raydi. Moyna kimdan aka? Bo'ldi, oladi aka. Olishiring. Ha, u yoqda ham knopkasi bor. I, bu yoqda ham knopkasi bor. Ha, bu yerdanmi? Ha, bu yerdan mana bemalol tushirib ko'tarsangiz bo'lar ekan. Fullida shunaqa ekanlar. Mana. Qiziqqanlar telefon qilinglar, kelishtirib beriladi. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Farg'ona mashina bozoridamiz. Kia Carnival so'ragan klarimizga Kia Carnivallardan ko'rsatyapmiz. Honda Elizonlar bor, Honda Sonatalar bor. Kia Carnivalda yangi vipskalardan bor. Xullas, tanlab-tanlab chertib-chertib olaverasizlar. Ma'qul kelsa like bosib, kanalga obuna bo'lib ketamiz. Videoni to boshladik. Hammaga omad.